Opa, bitta savolda. Shu bilmayman, mana bu qizlarga o'zi gul berish kerakmi, yo'qmi? Hozir bilasiz o'zingiz, bitta gul $100, kamida $50-da, yaxshisi. Endi shuncha pulga gul sotib berish yaxshimi? Ukajon, siz bilmaysizda, u gul siz uchun oddiy gulda. Bizani ayollarimiz bitta gul bilan, bilasizmi, qanchalik xursand bo'lishini, har u gulga qaraganda ichidagi nimalari, negativlari yo'qolib ketadi, o'zini yosh boladek tutib, u yerga ham borib qaraydi, bu gulga qarab o'tadi, bu yerga ham o'tsa agar, u gulga qarab o'tadi. Siz bu narsani bilmaysiz, bu narsani faqat bizani qizlar, ayollar biladi. Chunki gul shunaqa odamga emotsiya beradiki, dardi bo'lsa, ichidagi dard alamlari yo'qolib qoladi. Siz uchun u oddiy gul, bitta yomon tarafi, u tez so'lib qoladida, shunisi. А так sizlar o'ylaysizlar oddiy gul deb, lekin u gul ayollarni eng xursand qiluvchi guldir. Keyin yana bitta narsa savolda, mana yaqinda Toshkentda nima bo'ldiku, Telegramlarda ham chiqib ketdi xabarlar, Telegramda gul sotish. Shundan qo'rqib qolganman men, bergan gulni yana sotib yuborsa. U o'zi Samarqandda unaqa narsa yo'qmi? Yo'q, man Samarqandda lekin bu narsani ko'rganim yo'q. Hozir ayni damda o'zimni uyimda ikkita katta katta gulim turibdi. Siz aytgandek, shunday ishdan kelaman charchab, oshxonamga kiraman, bitta gul turibdi, shunday hidlayman. Zalga kiraman, yana bitta gulim turibdi, shunday hidlayman. Qandaydir antistressmi, stressni oladi u gulda. Sizga bu narsani man tushuntira olmaymanda, uni har bitta odamni o'zi biladida. Gap bilan ifodalab bo'lmaydi u narsanida. Tushunarli, Agar tushunarli. man ham sotsam bo'lardi, lekin man bu narsani qilmayman, manga komfort. Ha, o'zingiz zavqlanasiz, bo'ldi. Shunday. Может, odamlar uchun tilla muhimdir yoki katta katta qimmat sovg'alar muhimdir, lekin manga qanaqadir gul bo'lmasa keladiku, man xursand bo'laman. Значит, man deyman, shu narsaga arzir ekanman. Loyiq bo'laman. Loyiqman. Uni summasi muhim emas, uni o'zi, uni hidi odamni yanada hayotga qiziqishini, chiroyliroq bo'lishini, nima, emotsiyasini beradida. Ayol kishi u narsani ko'rib yanada go'zallashadi. Tushunarli.